Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlarga e'tiborlaringizga keyingi telefonlarimizni taqdim etamiz. Yangi va ozgina ishlangan telefonlarimiz. Hammasini yaqindan tanishtirib o'tiramiz. Birinchi telefonimiz Infinix firmasiniki, smart 664 GB'lik, 1 yil garantiyasi bilan 1 million 200 ming so'mga chiqadi. Keyingi telefonimiz smart 7si, 64 GB'lik, bunisi 1 million 250 ming so'mga chiqadi. Bu ham 1 yil garantiyasi bilan hamma komplektatsiyalari bor telefonlarimizda. Keyingi telefonimiz Infinix Note 20i'si, holati ideal holatda 128 GB'lik telefonimiz, 4 plus 7 GB operatifiyasi bo'ladi. Telefonimizni 1 million 500 ming so'mga beramiz. 12 Pro Infinix firmamizniki, Note 12 Pro, bu telefonimizni ham 1 million 500 ga beramiz. Bu telefonimiz 6 GB operatifiyasi, 64 GB xotirasi. Keyingi telefonimiz M13, holati ideal holatda, ishlashlariga gap yo'q. Telefonimizni 1 million 500 ming so'mga qilib beramiz, 64 GB'ligi. Keyingi telefonimiz Y13F, holati ideal holatda, 64 GB telefonimiz, 4 GB operatifikasi, 1 million 600 ming so'mga qilib beramiz. Keyingi telefonimiz Redmi 10A, holati ideal holatda, korobka dokument, telefonimiz 64 GB xotirasi, telefonimiz naqd protsessorlar bilan, 1 million 200 ming so'mga qilib beramiz. Poco X3 Pro so'ragan do'stlarimizga marhamat, 8 GB operatifikasi, 256 GB xotirasi, korobka dokument, holati gap yo'q, telefonimiz naqd pul protsessorlar bilan 2 million 200 ming so'mga qilib beramiz. Keyingi telefonimiz Redmi Note 8 Pro, holati ideal holatda, ishlashlariga gap yo'q, korobka dokument, 6 GB operatifikasi, 64 GB xotirasi, telefonimizni 1 million 200 ming so'mga qilib beramiz. Narigi telefonlarimiz mana Euro varianti. Samsung Galaxy S21, Euro, 2 sim kartalik, 8-10 GB operatifikasi, 128 GB xotirasi, $450 qilib beramiz. LG Velvet telefonimiz 8 GB operatifikasi, 128 GB xotirasi, muz rangida, telefonimiz 1 million 700 ming so'mga qilib beramiz. Keyingi telefonimiz Redmi Note 9, holati ideal holatda, 64 GB xotirasi, korobka dokument, telefonimizni 1 million 200 ming so'mga qilib beramiz. Redmi Note 8da telefonimiz holati ideal holatda, 64 GB'lik rabochiy, ishlashiga gap yo'q, telefonimizni naqd pul protsessorlar bilan 1 million 200 ming so'mga qilib beramiz. Redmi Note 11 telefonimiz 6 GB operatifikasi, 128 GB xotirasi, korobka dokument, ozgina ishlangan, telefonimizni 1 million 752 ga qilib beramiz. Ideal holatda. Redmi Note 11S telefonimiz holati ideal holatda, 128 GB xotirasi, telefonimizni naqd pul protsessorlari bilan 1 million 900 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Redmi 9S telefonimiz 2 bor, holati ideal holatda, 64 GB'lik, naqd pul protsessorlari bilan 1 million so'mga xarid qilishingiz mumkin. Redmi 9A telefonimiz rabochiy, naqd pul protsessorlari bilan 700 ming so'mga qilib beramiz. Aloqaga chiqarasizlar. Oddiy prosto telefonlarimiz ham bor. Asi $130 boshlab ketaveradi. Pachkali yangi 1 yil garantiyasi bilan aloqaga chiqarasizlar, naqd pul protsessorlarni xarid qilishingiz mumkin. 5-600 ming so'mlik arzon telefon kerak bo'lsa ham, mana aloqaga chiqarasizlar. Telefonlarimizni yetkazib berish xizmatlarimiz ham bor O'zbekiston bo'ylab.